Assalomu alaykum. Barcha asal biznesi bilan shug'ullanadigan asalarichi aka uka opa singillarimiz, ushbu asallarimiz puli yengil, tog'da effektini beradigan, holati ham, quyuqligi ham mana shu holatdagi asalimiz bor. Narxi 50 000 so'mdan. Holati juda chiroyli, mana shunaqa qizil holatda bo'ladi. Ta'mi ham, o'zi ham ajoyib holatda. Shu holatdagi asallarimiz bor. Kimga qancha kerak bo'lsa. Cheklangan miqdorda. Bunday ko'p qolmadi o'zi. Bu asaldan kam qoldi. Shu asaldan bor hozircha. Agar kimda kimga kerak bo'lsa, manzilimiz Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida. Telefon nomerlarimiz 97 589 12 21 nomeriga aloqa chiqishlaringiz mumkin. Dastavka xizmatimiz ham yetkazib berishimiz mumkin. Shu yerdan sotiladigan narxi 50 000 so'm. Dastavka xizmatiga qo'shiladi. Marhamat, kimga kerak bo'lsa, juda chiroyli holatdagi asalimiz bor. Quyilish holati.